Nilufar Hamidovaga nimaga atvet qilmadingiz? Menga gapirsa atvet qilaman. Menga gapirmasa qanday atvet qilaman? Jinnimisiz? Menga gapirsa atvet qilamanmi? Menga gapirmasa qanday atvet qilaman? Ular o'zlarini razborkasida urushib yotishibdi. Men nima aloqam bor? Niye aloqam? Biz Nilufar bilan har kuni gaplashamiz, har kuni yozishamiz. Keyin Amerikadagi mashhura kosmetik тоже dugonam, u bilan ham gaplashamiz. Men gapirmasam, men rasmni qo'yish moda bo'lib qoldi, meni gapirmasa ham. Nima qilaman menga atvet qilib? Dugonamga. Привет, вы как всегда прекрасны. Я очень уважаю вас. Спасибо. Undan ko'ra nimani eshitdinglarmi? Nimada? Afg'onistonda, короче, ayol kishi kasal bo'lib qolsa, всё. Hech kim qaramas ekan. Потому что ayol kishini kirgizdirmas ekan. Eshitganmisizlar shuni? Erkeklar faqat doktor. Da, doktorlar erkaklar ekan, ayollarga o'qish mumkin emas ekan. Как некончаемый круг. Ayollarga hech kim qaramas ekan. Yo eri, yo родственники agar doktor bo'lsa qarab qo'yishi mumkin ekan. Родственниkingiz doktor bo'lmasa, всё o'lib ketar ekansiz. Eshitdingizmi Gulmira? Nima dedim? Nima dedim? Oxirigacha daslovni aytib beringchi o'zbek tilida. Больницada erkaklar faqat doktorlar, ayol doktor umuman. Ayol kishini erkak kishi ushlab bo'lmas ekan, qo'lini tekkiz bo'lmas ekan. Bora olmaydi ayol kishi agar Tug'yatib ham agar kesirova kerak bo'lsa, agar родственниkingiz bo'lmasa, ayol kishi yo bo'lmasa o'zingiz akangiz, ukangiz, родственниkingiz bo'lmasa, всё, shunday o'lib ketasiz. Qoningizda bo'ladi. Как так? Mana uni ham ko'rdingizmi? Zilzilani ko'rdinglarmi? Zilzilada, короче, erkak kishilar ayol kishini qo'lini tekkiz bo'lmas ekan, ashincha ayollar nimani tagida qolib ketibdi, zavaldi tagida. Afg'oniston geylar davlati bo'lib qolibdi. Конечно, ayollarga qo'l tekkizish mumkin emas, unga qo'l tekkizish mumkin emas, bunga erkak kishi ham hali matazoidini qayerqadir chiqarish kerak-ku. Shuning uchun gomoseksualizm ko'payib ketyapti. Bizning domlalar ham shunga olib bormoqchi oxiri bora-bora. 3-xotin qilsang обеспечить qilishing kerak. 4-xotin qilsang deb ma'ruzalarda shunaqa qilishmoqchi, Afg'onistonga o'xshatishmoqchi. Bizni ham davlatni ham. Xudoga shukr, Said Mirziyoyev tirik bo'lsin, Shavkat Mirziyoyev bilan. Ruxsat bermasin. Bo'lsa zavaldi tagida qolib o'lib ketasizlar. Ana mullakalaringlar bilan birga. Bachavozi ko'p ularda. Bizda ham xuddi shunaqa bo'ladi agar mana mullakalarni sal yig'ishtirib qo'ymasa, ko'rasizlar. Bachavozi juda ham ko'p bo'lib ketadi. Потому что omskiga olmagandan keyin qayerqadir cho'chog'on tiqish kerak-ku. Jasmin Nilufarga ответили. Иди нахуй, заебала, блядь, тупая. Menga yozsa ответ qilamanmi? Yiban, dalbayob. Turkchada spokойно gaplashyapsizmi? Yo'q, bilmayman turkcha. Agar turkcha bilganimda allaqachon borib, prokuror yurgan bo'lardim. Turkcha bilmaganim xalaqit beryapti, to'g'riga advokat bilan boryapmiz. Ko'zingizda linza bormi yo'q? Ko'zimda hech şey yo'q. Tonalka yo'q, linza yo'q, hech joyim bo'yamaganman. Bir yil qoldi ko'chib ketib olaylik. Ko'chib keta olmaysiz. Yaqinda mullakalarimiz ma'ruza o'qib, erkak kishilarni ham ayol kishilari urayotgani nimaga? Shu ma'ruzani Instagramdan, YouTubedan, u yoqdan, bu yoqdan eshitib qolishib, ha, xotin bunaqa bo'lish kerak ekan deb xotinini urib yotibdi. Ana shu urayotganlar, tepayotganlar hammasi shu ma'ruzadan kelib chiqyapti, bilasizlarmi? Hammasi shu domlalarning ma'ruzalaridan, xotinlarning ma'ruzalaridan, mullakalarning ma'ruzasidan kelib chiqyapti. Shu urush, janjal, o'zini otib yorgan, 3-xotin qilish можно, 4-xotin qilish можно degani uchun mana kecha ham 21 yoshli qiz tashlab yubordi. Потому что xo'jayini o'zini singlisiga uylanyapti, yosh qizga. Ayol bo'lishni foydasi nima sizga? Ayol bo'lishning foydasi erkaklarda urush. Bunniga dukon, duf, baq qilib urush. To'ppa to'g'ri.
Da 21 yoshli qiz mana qurbon bo'ldi. Qaydagi yo'q dalboyob ko'ti yuyilmagan domlalarning ma'ruzasini eshitib, eri boshqasiga uylanib oldi, mojna ekan deb, mana oynadan tashlab yubordi u qiz. Xudo xolasa 12-oktyabr kuni prezidentimiz Yevrosoyuzga qo'shilib qo'l qo'ysa, все, Yevropa bo'lib ketamiz, xudo xolasa. Ayollarda ham, erkaklarda ham qonuni nimasi bir xil bo'ladi, nimasi. Bir yildan keyin olsangiz bo'ladi natni. To'ppa-to'g'ri gapirasizda. Alqalay ber qirg'iz el, azadlikning yo'lunda o'rkondoy. Agar nima bunaqa ma'ruzalarni vaqt soat kelib Saida Mirziyoyeva to'xtatmasa, erkaklar ayollarni uraveradi, domlalar ma'ruzasini chiqaraveradi. Erkaklar shunaqa ekan, xotinim qulim ekan meni deb haydaveradi, 3-xotin olsam bo'laverar ekan deb olaveradi. Shunaqa bo'lib hech qachon rivojlanmay o'tib ketamiz. Ular ham xuddi shunaqa Afg'onistonga o'xshatmoqchida ataylar ma'ruzalari bilan. Keyin xotinlar hech kim emas bo'lib qoladi, na больница kirgizadi ularni, na zavalda qolib ketsiz birov chiqara oladi, na o'qiysiz, na birorta ishda ishla olasiz, o'tirasiz uyda. Eringiz 5 ta xotinni olib kelib qo'yadi, o'tirasiz. Ko'proq ma'ruza eshitsangiz. To'ppa-to'g'ri, Jasmin natni ikkinchi kursini oydan so'ng olsam bo'ladi. Voy sikvardingiz natingiz bilan, yanagi yilga olasiz уже. Bitta kursini tugatgan bo'lsangiz, все. Duxi nech pul? Nabor $100. Nabor $100. Guruchni yutib qo'yganmiz? Guruchni yutmang. Bilmadim, men chiqishim foydab turishadi. Men qo'yib yuborishim. Ha, to'g'ri, shuning uchun ajralishlar ko'p. Da, shuning uchun ajralishlar ko'p. Tojikistonga o'xshash mullalarni hammasini oylik qilib qo'yish kerak, shunda qisib o'tirishardi. Ha? Ko'ryapsizlarmi? Tojikistonda ham, Turkiyada ham, Qozog'istonda ham yo'q bunaqa ma'ruzachilar, anaqa fitnachilar, hali o'tirib olib, ayol kishi qul bo'lish kerak. Ayol kishi eri kelganda ovqat qilish kerak, tursigini yuvish kerak deydigan ma'ruzalar bo'lmaydi. Yo'q, Turkiyada yo'q, Tojikistonda yo'q, Qozog'istonda yo'q, Qirg'izistonda kamdan kam. Olib kelib bering. Turkiyada turib O'zbekiston haqida ko'p narsani bilasiz, конечно. Yo'q, hozir olib tashlash kerak nimalarni. Bo'ldi, men sizlarni sevaman, muhabbat bizni tark etmasin, Yevropaga qarab ketaylik, qishloqqa qarab ketmaylik, Afg'onistonga qarab. Shuning uchun muhabbat bizni tark etmasin. deb yozib qo'ygan bo'lasiz. Nima qilasiz g'iybat qilib? Nima ishingiz bor Nilufar Hamidovaning gapiga? Bor yo'q qoldi o'tib ketsangiz bo'lmaydimi? Nima ishingiz bor sizning Nilufar Hamidova bilan? Kallasi katta profili bizda chiqmayapti. O'lib ketsin. Mashina urib ketsin. Ulug'nordan salom. Ulug'norga assalomu alaykum. Meni tug'ilib o'sgan joyim. Yangi g'iybatlar bormi? Bor. Feruza Normatovani erini bilishimiz kerak kimligini. Bor g'iybatlar. Men sizlarga srochno объявлять qilishim kerak Feruza Normatovani erini kimligini. Men chidolmayapman. Avstraliyaga yubora olmaysizmi? Munjari yubora olmaysizmi? Opa, Avstraliyada munjari yo'q ekanmi? Pizdets. Avstraliyada munjari yo'qmi, opa? Passiv. Turkmenistondan selamlar. Assalomu alaykum Turkmeniston. Srochno bilishimiz kerak. Srochno menga informatsiya kerak. Feruza Normatovani eri kim? Men ata uxlolmay chiqaman. Uxlolmayman. Feruza Normatovani erini bilmasam. Men bilaman erini xorazmlik. Bu yil shou biznesimizga moda bo'ldi erga tegish, bildinglarmi? Kel qizim, kel so'rashib qo'y. Kel.
So'rashmang odamlar bilan. So'rash rahmatli qizim. Qonni katta qizim. So'rashing. Davay cho'lkangizni olib qo'yaylik. So'rashing xalq bilan. Assalom yer suv havo deng. Assalom yer suv havo deng. Davay so'rashing qizim. Semiz qizim qonnini qaranglar. Qonnini semiz nima? Semiz qizim qonnini. Sankt-Peterburgga qachon keladi? Hech qachon. Hech qachon. Qizim. Hech qachon bormayman. Salom Jasmin, qachon ko'rishamiz Asalka? Bugun kecha bo'lib qoldi, saharlab qarg'a po'qi yemasdan turib siz bilan shappaydi, baqqaydi, boqqaydi ko'rishib yoramiz. Привет, красавица. Здравствуйте. Здравствуйте. Siz ham erga teging. Bo'ldi. Papito chiqmaydi divan tagidan. Papito очень редкий случай chiqib qoladi. Hech kim yo'qligida o'zim bo'lsam chiqadi. Salom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Body oil haqida nima deya olasiz? Body oil haqida nima deya olayman? Nima ham deya olayman? $300 Tailandda bir podvalda chiqayotgan gel. Nima deya olayman? Biz unaqa body oil manqasi oqqan narsalar ishlatmaymiz. Biz o'zimizning gelimiz bor. Dugonalarimdan proverkadan o'tgan gellar bor. 10 ta bankasi $3300. Juda ham go'zallik gellari. Hammamiz qilganmiz, hech kimda vоспаление, отторжение bo'lmagan. O kosmetolog ekonom qilib, arzon dishmanskiy body oil olib kelib, ko'tiga quyib, chiritib yuryapti hammani. Rossiyadan deport bo'lganmisiz? Deport bo'lganmisiz? Rossiyadan Dildor aytdi. Rossiyadan deport bo'lmaganman, Rossiyadan aeroportdan kirgizdirishmagan. Instagramni ko'rib qolib, hozir hech kimni kirgizmayapti, opa. Hammani deport qilyapti-yu. Deport qilganmi, deport qilmaganmi tekshirib ko'rganimda, lekin qog'oz bor, hali ham ko'rsataman. Deport bo'lmaganman. Aeroportdan kirgizishmagan. O'tkayli qo'yganman-ku istoriyalarimda. Hozir hammani deport qilyapti, itni ham, bitni ham, lekin menda patent qog'oz qani patentim? Patentim hali ham bor. Hali ham srogi tugamagan. Martda tugaydi. Sitora Farmonova haqida novosti. Есть новости. Rossiyada yashashni hojati qolmadi odamlar. Pul topishni hojati qolmadi. Pul topsiz u yoqdan militsiyaga berasiz. Ko'chaga prosta aylangan chiqsiz ham ushlab ketib shtraf qilyapti, unga shtraf qilyapti. Xo'j patentingiz, xo'j registratsiyangiz, xo'j uyingizga registratsiya, hamma yo'g'ingiz bo'lsa ham deport qilyapti. Hamma yo'g'ingiz bo'lsa ham. Tak что u yerda yashashni hojati qolmadi уже. Men 22 yil yashaganman Rossiyada, 22 yil. Здравствуйте. Turkiyada bo'ylab dostavka necha pul operator? Dostavka где-то har xil 400 lira bo'lsa kerak, 300 lira bo'lsa kerak. Mototsikldan berib yuryapmiz. Aziz estet haqida fikringiz? Men unaqa liliputlarga fikrim ham yo'q, boshqa narsam ham yo'q. Turkiyani qayerdasiz? Shishlikda, Zhukovskiyda yashaganmisiz? Yo'q, men 22 yil Moskvada yashaganman, Xadinskiy bulvarda, keyin yo'q, birinchi Zhukovskiyga kelganman, to'g'ri. Birinchi Zhukovskiyga kelganman, keyin Pushkinaga ketganman, keyin Ivantiyevkada yashaganman. Keyin Moskvani Maykovskiy degan metroda yashaganman. Keyin Xadinskiy bulvarda yashaganman. Va yashamagan joyim qolmagan. VDNXda yashaganman. Setunskiy proyezdda yashaganman. Keyin уже 6 yil Peterda yashadim. Osh pishdimi? Yo'q, qaynayapti, suv qaynayapti. Siz Dubay ko'chalariga yarashasiz. Bilaman, salom, bilaman. Operatsiyalar qildirib oling, yaqinda kecha sovuq tushsin, operatsiya qildiraman. Jag'imdagi gellarni eritib yorib, yuzimni bunday podtяжка litsa qildirib, qornimga ryobrimi oldirib, emchagimni kichkinaytirib, потому что emchagim kattada ko'rasizlar. Emchagimni kichkinaytirib, keyin go'zal ayol bo'lib, keyin o'sha dunyo kezaman. Oshqani osh pishyapti. Qarab qo'ying, suv tugab ketib qolmasin. Откуда у вас такая честность во всем? Уважаю сильно за это. Шикарно. Спасибо. 2020 nechinchi yil hozir? 2025 bo'lsa, 2023-yili Turkiyaga damogani chiqqandik. Adaqa
24 kuni otishma bo'lgan bo'lsa, biz 26 kuni chiqib ketdik Turkiyaga. Qaytib kelayotganimizda hech kimni kirgizdirmayotgandi. Rossiyada hammaga zapret qo'yayotgandi. Podryad o'zbek, tojik fuqarolarga o'zi rossiyaliklar biladi. O'sha paytda biz Turkiyadan uchib kelayotgandik. Men ko'nglim sezdi, qandaydir nimadir bo'lmasin, yana problem bo'lmasin dedimda, o'zi biletlarimiz bor, hammamizniki Sheremetyevoga edi. Hammamizniki Sheremetyevoga edi. Biz almashtirdikda biletimizni. Guli Domodedovaga uchdi, Miki Vnukovaga uchdi, men hamma dokumentim bor-ku, dash universitetim bor. Nima qilaman, qo'rqib deb molga o'xshab Sheremetyevoga uchibman-da. Sheremetyevoga uchdim, 18 soat ushab turdi, ishonasizlarmi? 18 soat. Ana terror payti deydi. 18 soat ushab turdi. Agar kirgizmayotgan bo'lsanglar, men ketaman, o'zim bilet olib ketaman dedim. O'zbekistonga bilet oldim. O'zbekistonga ketib, 2 oy O'zbekistonda yashab, suditsa qilib, dokumentlarimni jo'natib, ochtirtirib, keyin yana qaytib keldim O'zbekistonga. Opa, bo'lmabsiz-ku. Oppoq bo'lmabsiz-ku. Каком смысле oppoq bo'lmabman? Nima deganim oppoq bo'lmabman? Какой цвет? У меня какой кожи есть цвет, такой цвет осталось. Biz ayrildik yotday bu olam. Tatuizni ustida xolis bormi? Ha, tatuim ustida xolim bor. Hamma yo'g'imda xolim bor. Xolidaxonman men, xolidichka. Qizim keldi poylab. Ne, Lera? Lera? Qaq ketib qoldingiz? Dangasa Nilu o'zini cho'miltiryapti, наконец-то. Sigaret bilan zажигалка berib qo'ying. Qaysi Nigina? Meni Instagramimni ko'rib qolishdi. Rossiyada tamojdada Instagramimni ko'rib qolishib, tipa, "Oy, unaqa, sen politika haqida gapirasanmi?" Keyin Luntik xonimizning onasi meni juma muborak, alhamdulillah, shunaqa videolar jo'nataverardi. Telegramimdan tabriklab jo'natmasin desam ham jo'nataverardi Luntikning onasi. Shu Luntikning onasi o'sha videolarni ko'rib qoldi. Keyin Instagramni ko'rib qolib, bilmadim nimaga naqa yo'q. Не знаю за что. Скучаете по Питеру? Не. Ни в коем случае. Россия все убита. Там невозможно жить. Rossiyaga ketaman desam 70 xil yo'li bor, bilasizlarmi? Rossiyaga ketishda 70 xil yo'li. Просто xohlamayman. Nigindon qani yaqinda kelib ketdi. Qachon keldi Nigina? 2 kun bo'ldimi? 2-3 kun oldin kelib ketdi. Jasmin nega именно shu yil boshladingiz biznesda? Потому что Turkiyada hamma возможность bor. Rossiyada bunaqa qila olmasdingiz. Rossiyada hech narsaga erisha olmaysiz. Rossiyada jichi ko'zga ko'rinib qolsangiz, sirraza arestovat qilib, shtraf qo'yib, nalog qo'yib, bo'yningizga hamma yoqda ilib tashlaydi. Rossiyada возможность bor. U yerda yo'q. Turkiyada bor. Turkiyada hamma возможность bor. Yugurib ketyapman sizga ish izlagani. Biz ayrildik yotday bu olam, go'yo yetmay qoldi havo ham. Tishingiz o'zingiznikimi? Yo'q, qo'shni mahalladan prokatga olib keldim. Assalomu alaykum, Turkiyani qayerdasiz? Shishlikdaman. Здравствуйте, как дела? Прекрасно, как никогда. Замечательно, как никогда.
Domrobotnitsaningiz qani? Domrobotnitsamiz onasini davolagani olib keldi, onasi bilan ovora. Opa ko'p pullardan jo'natvoring. Hozir mana, hozir ketyapman. Qayerga jo'natay? Ayting. Qayerga? Ko'psiz ketdi ana pul oling. Srochno bankka chiqing. Lil uylanyapti opa. Bitta qiz qoldi. Uylansin, конечно. Nat 2 ta olsam bo'ladimi? O'zim qildiraman. Конечно, xolos siz 5 ta oling. Assalomu alaykum, Sabina opa, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Mana uy olgan opam keldi. Rossiyadagi uy nima bo'ldi? Rossiyadagi uy mikilar ko'chib o'tib yashashyapti. Salom Jasmin, qalaysiz? Yaxshi, yo'g'i, hazilda boringizga shukr. Voy, qo'ying. Hazil qilimda bervorsa olaman deb o'tiruvdingiz bo'lmadi. Turkiyada bir umrga qolasizmi? Yo'q, Yevropaga ketaman. Turkiyadan uy oldim bu yaqinda. Ancha so'kinmay qopsiz, yaxshi tarafga o'zgaribsiz. Nat meni o'zgartirdi, nat meni go'zal qildi. Menga duhingizdan sovg'a qiling, rost havasim keldi. Mana. Olib bering bitta korobka shunday. Telefondan tortib olasizmi? Bitta korobka. Ana sepilganini olib bering. Qarang berdim, ha? Ha. Keyin xafa bo'lib yurmang, mana bering dedingiz, beryapman. Oling. Qani siz? Olyapsizmi? Oldingizmi? Mana berdim, siz oldingiz. Keyin menga yozib yurmang, bermadingiz deb. Я тоже курить хочу, пойду курить. Suv tugab ketmayaptimi? Ваше чувство юмора отдельный вид искусства. Спасибо. Olgan uyingizdan qachon yashaysiz? Nima ishingiz bor? Nargiz opa, sikiyaptimi sizni opa? Qachon yashagim kelsa shunda yashayman. Pul ishlayapman men, pul. Pul qilish kerak. Hamma joy pul berishim kerak hammaga. Hamma yo'qda pul ishlash kerak. Men uyga borib yashasam kim ishlaydi meni o'rnimga? Sikivardiz o'zi. O'zbekga qachon kelasiz? Yana bitta uy oling.